Республикада ko'kalamzorlashtirish ishlarini jadallashtirish, daraxtlar muhofazasini yanada samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni asosida hududlarda qator vazifalarni amalga oshirish belgilangan. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan bu boradagi ishlar nazoratga olinib, tashkilot va idoralarga yordam ko'rsatilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori rahbarligida Qoraqalpog'iston Respublikasi o'rmon xo'jaligi raisi va tuman shaharlar bo'lim boshliqlari bilan o'tkazilgan davra suhbatida o'rmon xo'jaligi tomonidan amalga oshirilgan ishlar, kelgusidagi rejalar va yashil makon loyihasi bo'yicha tashkil etiladigan daraxtzorlar taqdimoti bilan tanishildi. Unda har bir o'rmon xo'jaligi tarkibida asalarichilik, yirik va mayda shoxli mollar, tovuq yetishtirish fermalarini rivojlantirish, baliqchilikni tashkil etish bo'yicha namunaviy loyihalarni ishlab chiqish yuzasidan kelishib olindi. Joriy yil bahor Sumida Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 4 noyabr kungi farmoyishi talablari asosida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida respublika hududlarida rejada 8,780,8 tub ko'chat ekilishi belgilangan bo'lib, amalda 8,861,5 tub ko'chatlar ekilib, reja 119%ga bajarilgan. Buning uzviy davomi sifatida joriy yil avgust oyi boshida Nukus shahrining Atamakan mahalla fuqarolari yig'ini hududidagi 2,4 gektar qarovsiz tashlandi holatdagi yer maydonini o'zlashtirish boshlandi. Bog' yaratish ishlari jadal amalga oshirildi. Dastlab yer maydoni tekislanib, tuproq unumdorligini oshirish uchun yangidan tuproq to'shildi. Yerlar surilib, ekiladigan hosildor yer holatiga olib kelindi. 53 metr chuqurlikdan suv qazib chiqarilib, 76 mm diametrdagi 1600 metr, 63 mm diametrdagi 300 metr, 25 mm diametrdagi 400 metr, jami 2300 metr suv quvurlari tortildi. Ekiladigan ko'chatlarni keyinchalik ham qurib qolmasdan unib o'sishi uchun zamin yaratildi. Mahalliy aholiga dam olishlari uchun sharoitlar yaratilib, sayr qilish uchun beton yo'laklar, dam olish joylari tashkil etildi. O'zlashtirilgan yerlarga iqlim sharoitiga mos bo'lgan mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Ya'ni 80 tub uzum va 44 tub tut mevasi, 44 tub amorpa, 123 tub katalpa, 80 tub yasin manzarali daraxtlari ko'chatlari o'tkazildi. Bu maydonlar tekislov jumsi olib borildi. Tekislov jumislarına bir neşe teknikalar jardeminde jumis alıp barıldı. Hem de bu aymakta 1850 metr aymakta kurağan bolsa, so aymakta tazadan bir nasız koyulup, hem onun su meni təmirli maksetinde trubalar tartılıp, hem de her uçaskilerde bölünüp, sumen to'liqmen ta'minlandi. Rahbarlar, prokuratura faxriylari, barcha prokuratura xodimlari o'zlarining ko'chatlarini ekib, parvarishini zimmasiga oldi. Qazimniki hukumatimiz yil boshlanish tarafidan bir yaxshi bir bog' yaratilibdi bizning aymog'imizga. So'g'a juda bir minnatdormiz. Aylanib yuradigan nanday yo'l, trotuar, yisat yo'q edi. Hammaga minnatdorman. Siyl etib, misol bayramlarda, boshqa vaqtlarda axloqlarimiz bilan yurib, siylarda qidirib, bizlar ham shu aymoq turgun sifatida ularga qarauga, ularga bir shilik suv quyib ketuvga ko'maklashamiz. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad tashlandiq yerlarda bog' alleyalar yaratish, yurtimizni ko'kalamzorlashtirishga hissa qo'shish, ekologik muhit salomatligini asrashdan iborat.